İkinci Jahon urushi yakunlanganiga bu yil roparosi 78 yil to'ladi. Unda vatan uchun kurashib, jonini fido qilgan askarlarning jasorati esa hamisha mangu yodimizda yashaydi. Mazkur davrlarga oid bir qancha tarixiy hujjatlar bugun o'z arxiv agentligida saqlanib kelinmoqda. 9-may xotira va qadrlash kuni arafasida ana shunday tarixiy hujjatlarning bir qanchasi O'zbekiston tarixi davlat muzeyida namoyish etildi. 2-chi jahon urushi davriga oid hujjatlarning hammasi ham saqlab qolinmagan yoki saqlab qolinganlari ham ochiqlanmagan. Ularning orasida siyosiy hujjatlar, sir tutiluvchi maxfiy yozishmalar bilan birga oddiy askarlar tomonidan vatani, ota-onasi, oila a'zolariga yozilgan sog'inch xatlari ham bo'lgan. Biz o'zbek xalqi uchun yana ham qattiqroq kurashish majburiyatini o'z bo'ynimizga olamiz. Bizning ishimiz haq ish va biz albatta g'alaba qozonamiz. Jangchilar To'lagan Haydarov, Najmiddin Nurdinov, 1942 yil 20-noyabr. Frontdan turib yozilgan ushbu maktub bugun askar maktublari deya nomlangan ushbu to'plamdan joy olmoqda. Umuman olganda bugun o'z arxiv fondida 5000 dan ziyod ana shunday maktublar bor va ularning 150-tasi mana shu kitobdan joy olgan. Arxiv hujjatlari, arxiv muassasalari birinchi navbatda o'ziga xos tarix ko'zgusi deb nomlanadi va biz ortga, tarixga bemalol mana shu hujjatlar orqali qarashimiz mumkin. O'zbekistonni 2-chi jahon urushida g'alabaga qo'shgan hissasi büyük va bu juda ko'p marotaba e'tirof etib kelinadi va O'zarxiv agentligi tizimidagi davlat arxivlarida bugungi kunda qog'oz asosidagi foto, plyonka, negativ, pozitiv, xronika hujjatlar bor. Ko'rgazmaning ochilish marosimida bir qancha taniqli insonlar, mutaxassislar, madaniyat xodimlari va qator mamlakatlarning elchilari ishtirok etishib, o'zbek xalqining urush yillaridagi jasorati haqida so'zladi. O'zbekistonya, который 2-chi jahon urushida o'zbek xalqining qo'shgan hissasi juda katta. Ayniqsa bizning vatanimiz Belarus yerlarida kechgan janglarda o'zbek o'g'lonlari katta jasorat ko'rsatgan. Men bu uchun xalqingiz oldida doim ta'zimdaman. Bugungi ko'rgazmani ko'zdan kechirib, o'sha yillarni birma-bir ko'z oldimdan o'tkazyapman. Ko'rgazma O'zbekiston tarixi davlat muzeyida davom etmoqda. Siz ham bu yerga tashrif buyurib, o'sha davrga oid turli hujjatlar va fotosuratlar bilan tanishishingiz mumkin.